Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Meni tinglab, fikr bildirib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sovg'a kutgan intizor ayol yoxud erim qurumsoqning o'zginasi. Erim meni qadrlarmish. Qadrlagani shumi? Loqal bir dona gulga ham arzamadimmi? 10 yildan beri unga borimni fido qildim. Uy ishlari, bolalarga aralashib, hatto ishimni ham tashlab mana. Kim uchun? Bayramda tabriklab ham qo'ymagan odamni debmi? Digonamning gaplari achchiq. Zahar bo'lsa ham juda to'g'ri. Erim qurumsoqning o'zginasi. U menga bayramlar tugul, tug'ilgan kunimda ham tuzukroq sovg'a olib bermagan axir. Tilla zanjir emish. Tushimda ham ko'rmasam kerak o'sha zanjirni. Asilzoda erta tongdan asabiylashishni boshladi. Goh idishlarni taraklatib yuvar, goh bolalarga baqirar, xullas bor alamini to'kib sochishga urinardi. Oyi, oh ko'ylagimni topa olmayapman. O'shaningni boyadan beri qidirasan. Buncha espast bo'lmasang, baqirdi ayol asabdan ko'zlarini chaqchaytirib. Ming marta aytganman, tayinli joyga qo'y deb. Axir endi so'radim-ku, o'chir ovozingni. Oyi, qachon nonushta qilamiz? Kenja farzandi Murod ham ichkari xonadan uyqusirab chiqib keldi. Men o'ynab yuribmanmi? Ko'rib turibsan-ku, ovqat tayyorlayapman. Ayolning xunobi oshib borardi. Nonushta tayyorlar ekan, barchasini uloqtirib, uydan qochib chiqishni xohlar, to'yib-to'yib yig'layisi kelardi. Onasi, buncha baqirmasang tinchlikmi? Stol atrofiga kelib o'tirgan Yusuf aka rafiqasining zardalariga tushuna olmay halak edi. Erkak bolalarning boshini silab, ularni erkalaganday bo'ldi. Tinchlik emas, dedi ayol va eshitilar-eshitilmas pichirladi. Hech narsa bo'lmaganday so'rashini-chi? Tushunmadim. Hech narsa bo'lgani yo'q. Ko'rmaysizmi? Bolalaringiz jonimdan to'ydirdi. Asilzoda dadasining pinjiga tiqilib o'tirgan bolalarga ola qaradi. Bittasi ko'ylagini topa olmaydi. Ikkinchisining shunchaki qorni och. Odatiy, kundalik hayot-ku. Bas qilasizmi yoki yo'q? Ayol baqirib yubordi va ertalabdan beri ko'zdan chiqa olmagan tomchilar yuzi uzra to'kila boshladi. Oshxonaga jimlik cho'kdi. Bolalar quloqlarini qo'llari bilan yopib olishgan. Yusuf akaning esa qoshlari chemirilgandi. Asilzoda, o'zingni bos. Bosmayman. Nega menga yopishib oldingiz o'zi? Dedi ayol. Voshxonadan chiqib, xonasiga kirdi-da eshikni qulflab oldi. Bahorning ilk kunlari, qolaversa bayram kuni bo'lgani uchun ham Asilzodaning kayfiyati a'lo edi. Shu kuni u ham deyarli barcha ayollar singari uyini tozalab, chiroyli dasturxon yozdi. Pishirgan turli pishiriq, salatlari bilan dasturxonni to'ldirdi. Tongdan buyon tinmayotgan qo'l telefoniga hali u dugonasi qo'ng'iroq qilar, hali opa singillari. Ayollarning barchasi bayram tabrigidan so'ng albatta erlari nima sovg'a qilgani xususida gap boshlash bilan ovora. Voy! Erim menga shunaqangi chiroyli uzuk hadya qildiki, ko'rib og'zing ochiladi. Pochchang juda e'tiborli. Bir quchoq gul bilan sahar mardondan tabrikladi. Kiyovingiz meni rosa xursand qildi, opa. Qachondan buyon olmoqchi bo'lgan atirimni olib keldi. Asilzoda ularning gapini tinglarkan ichidan mening erim qachon sovg'a berarkan degan savol zuvullab o'tar. So'ng tezda, hali bayram tugashiga ancha bor, surpriz qilmoqchidir, deya o'zini ovutardi. Shu tariqa kun kech bo'ldi. Kelib ketgan mehmonlar, bolalar shovqini, kun bo'yi qilingan harakatlar ayolni charchatgani rost, biroq uni ko'proq kutish toliqtirdi. Asilzoda, nega telefoningni olmaysan? Go'shakdan hayajonli tovush eshitilar. Bu Asilzodaning qadrdon dugonalaridan biri edi. Kechirasan, eshitmabman. Ayol sovuqqina javob berdi. Ha, mayli, aytganday, ertalab erim hali sovg'a bermadi degandingiz.
Endi bergandir. Asilzoda mum tishlaganday jim bo'ldi. U mana shu narsa digonasi uchun nega bunchalik qiziqligi-yu, qosh qorayganda faqat shuni bilish uchun tinimsiz qo'ng'iroq qilganini o'ylab g'ash keldi. Lekin digonasining savoli uning o'ziga ham juda qiziq. Zanjir, dedi ayol tiliga kelgan birinchi yolg'onni aytib. Eri menga tilla zanjir sovg'a qildi. Oho, zo'rsan-ku? Rosmona ishongan ayol digonasini maqtay ketdi. Demak, ering seni juda qadrlar ekan. Senga shunday qimmatbaho sovg'a olib berishga ochig'i ishonmasdim. Juda kam chiqim odamga o'xshaydi-da. Asilzoda telefonni o'chirdi. Yana qo'ng'iroq bo'lmasligi uchun telefon quvvatlagichini ham olib otib yubordi. So'ng osmon to'la yulduzlarga qarab yig'lay berdi. Erim meni qadrlarmish. Qadrlagani shumi? Loqal bir dona gulga ham arzimadimmi? 10 yildan beri unga borimni fido qilaman. Uy ishlari, bolalarga aralashib hatto ishimni ham tashlabman. Kim uchun? Kim uchun tashladim? Bayramda tabriklab ham qo'ymagan odamni tepma. Digonamning gaplari achchiq. Zahar bo'lsa ham juda to'g'ri. Erim qurumsoqning o'zginasi. U menga bayramlar tugur. Tug'ilgan kunimda ham tuzukroq sovg'a olib bermagan axir. Tilla zanjir emish. Tushimda ham ko'rmasam kerak o'sha zanjirni. Ayol aslida nima uchun bu qadar xunobi chiqib yig'layotganini biladi. Yo'q. Gap sovg'ada emas. U erining oldida o'zini hech qanday qadr qimmatga ega emasdek his qilar, keraksizlik hissi qiynardi uni. To'g'ri, avvallari eri unga mehribon edi. Sovg'alarga ko'mib tashlardi. Ayol turmushining ilk yillarini, eri bilan o'rtalaridagi shirin kunlarni inkor etmaydi. Ammo so'nggi yillar Asilzoda tuni bilan yig'lab chiqdi. Ertasi kuni esa g'azab otiga minib olgandi. Eshikni och Asilzoda. Xonasiga qulflanib olgan rafiqasini ovutish uchun Yusuf aka eshikni qattiq taqillatar. U gap nima deganini chindan tushunmayotgandi. Tinch qo'ying meni. Keting. Sizni ko'rishni istamayman. Yig'i aralash baqirgan ayolning hatto tomog'i xirillab qolgandi. Men nima qildim senga? Bundoq tushuntirsang-chi axir baraka topkur. Sizni yomon ko'raman. Endi tushundingizmi? Keting. Asilzoda, ikkimizni ham qiynamasdan ichingdagi dardingni ayt. Kel. Hal qilaylik shuni. Eshik zarb bilan ochildi. Xonadan chiqqan ayolning ko'zlaridan qora bo'yoqlari oqardi. Siz gapir. Men nima qildim senga? Yusuf aka xotinining yelkalaridan tutib, uni tinchlantirish uchun hamdard ohangda gapirardi. Hech nima. Siz men uchun hech nima qilib bermadingiz. Ayol erining qo'lini siltab tashladi. Siz doim befarq, kam chiqim, e'tiborsiz odam bo'lgansiz. Ko'nglimga nazar solish kerakligini, menga ham nimalardir lozimligini tushunmagansiz. Asilzoda, bilasizmi nima? Men sizga tekkanimdan afsusdaman. Haddingdan oshyapsan. Yusuf aka g'azabdan titrab borardi. Yaxshilab eshitib oling. Men sizga tekkanimdan, siz bilan o'tkazayotgan umrimdan afsusdaman. Yusuf aka janjallashishni istamadi. Faqat alamzadalik bilan ko'chaga qarab shoshildi. Asilzoda esa erining mashina ovozini eshitib yana o'z o'ylariga botgancha qolaverdi. Kech kirgan, Yusuf akadan esa haligacha darak yo'q edi. Ayol ancha o'ziga kelgani uchunmi, ertalabki baqir chaqirini, jazavalarini eslab o'zidan uyalishni boshlagandi. Ey xudo, erim qayerlarda yurgan ekan? Telefoni ham o'chirilgan. Ertalab meni nima jin urib buncha jinnilik qildim? Axir u bechora men va bolalarimiz uchun kuni-tun ishlasa, yolg'iz o'zi oilani boqsa, yangi ishi uchun pul jamg'arsa. Eh, men ahmoq nimalar dedim-a? Shu payt telefon jiringlab qoldi. Asilzodaning xayollari zumda tarqab ketgan, qandaydir ichki noxushlik ila go'shakni ko'tardi. Nima? Qachon? Qayerda?
ikki bolasining yuzidan quluflab ko'chaga otilgan Asilzoda tamomila karaxt ahvolda edi. U hozirgina eri avtohalokatga uchraganini eshitgan, yuragi qinidan chiqquday dukkullab borardi. Mana menga sovg'a. Xudoyimning qahri keldi. Shunday shirin turmushimizni buzishga urinib, shaytonning yo'rig'iga yurdim. Ha, shayton ko'zlarimni shamg'alat qildi. Arzimagan sovg'ani deb shuncha tomosha ko'tardim-a? Axir nima qilibdi sovg'a bermasa? Xo'sh, nima bo'pti erim biroz befarqroq bo'lsa, kam chiqimroq bo'lsa? Uning hamma kam chiqimligi-yu, puldan siqinishlari oilamiz kelajagi uchun-ku. Ey Xudo, erimni o'zing asra. U men tufayli mana shu falokatga yo'liqqani aniq. Asilzoda kasalxonaga vahima bilan yugurib kirganida Yusuf aka bir qo'li gipslangancha shifokor bilan alla nimalarni gaplashib chiqayotgandi. Omonmisiz? Ayolning chinqirig'idan yo'lakdagi hamma unga qaradi. Asilzoda: "Ey Xudo, sizga nima bo'ldi? Shunday qo'rqdimki, iltimos meni kechiring." Asilzoda o'zini tuta olmay goh shifokorga, goh erining qo'liga qaragancha ko'zlari pirpirab gapirar, yig'lagancha tinmay kechirim so'rardi. "O'zingni bos," dedi Yusuf aka shifokorga jilmayib qarab qo'yarkan. "Men yaxshiman. Faqat qo'lim sinibdi. Shifokorlar ham seni qo'rqitib yuborishibdi-da." "Meni deb," dedi ayol ko'z yoshini tiya olmay. "Menga jahl qilib mashinani tez haydagansiz. Mana oqibat." "Unday emas," samimiy kuldi Yusuf aka va kissasidan allaqanday qog'ozlarni chiqardi. "Aviakassaga borgan edim. O'sha tomonda baxtsiz hodisa yuz berib, mashina biroz turtildi. Shu xolos. Men sizga aytmoqchi edimki..." Asilzoda erining qo'lidagi qog'ozlarga ham e'tibor bermay gapida davom etdi. "Haligi siz men uchun eng katta sovg'asiz. Hayotda topgan, Xudo bergan sovg'a, sizdan yaxshi sovg'a yo'q. Hatto bular ham yaxshi sovg'a emasmi?" Yusuf aka qo'lidagi chiptalarni rafiqasiga mamnun uzatdi. "Chiptalarni kecha bayram uchun sovg'a deb bermoqchi edim-u, biroq buyurtma bugun qo'limga tegdi-da. Sen 2 yil avval borishni istagan Orol, ikkimiz uchun oldim chiptani." Asilzoda hayrat va kulgidan ochilgan og'zini qo'llari bilan yopdi. Eri so'nggi paytlar nima uchun kam chiqim bo'lib qolganiyu, sovg'alar kechikishini ham tushunib yetdi. Uning xayolidan digonalarim bilsa, havasdan yonib ketsa kerak degan o'y ham o'tmay qolmadi. Hikoya tamom. Manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.